40 yildan beri ko'zimdan yosh tinmaydi. 40 yildan beri yig'lab ibodat qilaman. Har yili hajga ihrom bog'layman. Buning sababi bor. Bundan 40 yil muqaddam Ramazon oyida uyga mast bo'lib kirib keldim. Shunchalar ko'p ichgan ekanmanki, oyoqda tura olmay qolibman. Zo'rg'a uyga yetib keldim. Nima deb valjirayotganimni o'zim bilmayman. Eshikni ochib hovliga kirdim. Xotinim non yopmoqchi bo'lib tandirga o't qalayotgan ekan. Meni mast holatda ko'rib, "Voy sho'rim, Ramazonni ham ichasizmi? Ichkari uyga kiring, qo'ni qo'shni ko'rmasin, izzi bo'lmaylik" deb meni ichkariga tortdi. G'azabim keldi. "Qo'lingni tortib yo'qol ko'zimdan" deb baqirdim. U meni ichkariga kirgizmoqchi bo'ldi. Men uni o'lguday do'pposladim. Qiychuvni eshitib onam yugurib chiqdi. Boshida namoz o'qiganda o'raydigan katta ro'moli, qo'lida tasbih. Onam qarib kichkina bo'lib qolgan edi. O'zi ozg'in, ro'zi ichi yanada ozib ketgan. "Eshitdingmi, Ramazonda ham ichasanmi? Yo'ldan urgan o'rtoqlaring o'lsin, Ramazonda kayf qilmay o'l" deb qirg'ay ketdi. "O'zing o'l" deb onamni shartta ko'tarib, lovullab yonayotgan tandir ichiga otdim. Tandir og'zini berkitib qo'ydim. Xotinimni ichkari uyiga qulflab qo'yganman. Onamni tandir ichiga tiqib yubordim. O'zimni esa uyqu elita boshladi. Ertasiga uyg'ondim. Xotinim yig'layverib ko'zi shishib ketibdi. Ustiga qora kiyim kiyib olgan. "Tinchlikmi, nega yig'layapsan, onam qanalar?" dedim. "Onangizni qayerdaligini bilmaysizmi?" dedi. "Yo'q, bilmayman, onajonim qanalar?" "Aya, hu aya" deb ayam o'tiradigan uy tomonga qarab baqirdim. Hayolimda onam ichkaridan turib, "Hozir bolam, ikki rakat sunnat o'qib olib chiqay" degandek bo'ldi. Kecha mast holda kelib, "Onajonimni tandirga tashladingiz-ku, namoz xonim, duo xonimni o'ldirib qo'ydingiz-ku." Yuragim urishdan to'xtagandek bo'ldi. "Yolg'on" deb qichqirib yubordim. Onam uyiga chopdim. Joy namozi soliq, Qur'oni ochiq, demak onam shu yerda. Uzoqqa ketsa, Qur'onni yopib ketadi. "Aya, aya, yu" dedim. Javob bo'lmadi. Tandir yoniga chopib keldim. Ne ko'z bilan ko'rayki, tandir ostida onamning ro'moli va tasbehi yotardi. Aroq insonni ne qo'ylarga solmaydi-ya? Goh sher bo'lib naraysan, goh qush bo'lib sayraysan, goh maymundek sakraysan, goh to'ng'iz, goh xullas shakl ham shamoil ham odamiylikdan chiqib ketadi. Shundan beri ko'zimdan yosh tinmaydi. 40 yil bo'ldiki tavba tazarru qilaman, hajga boraman. Onam uchun haj qilaman, haqlariga erta kech duo qilib istig'forlar aytaman. Onam nomidan sadaqotlar beraman, xullas onam yetadigan savob yo'llarini izlayman.